Biz hozirgi videorolikda sizga nafaqat eng uzoq umr ko'rgan, balki turmush ham qura olgan Siam egizaklari haqida hikoya qilamiz. Daisy va Violetta Hilton 1908-yilda Brightonda klub xizmatchisi Kate Skinner oilasida tavallud topishgan. Ularning otasi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Onasi ham qizchalardan voz kechishga qaror qilgan. Shunda Kate ishlaydigan klub egasi Mary Hilton Siam egizaklarini onasidan sotib oladi. Hilton xonim juda ishbilarmon va hamma taniydigan ayol bo'lgan. U qizchalardan foydalanish maqsadida bu ishga qo'l urgani aniq edi va Hilton xonimning rejasi tez orada ish bera boshladi. Daisy va Violetta 3 yoshligidayoq Hilton xonimning klubi sahnasida kelganlarga qo'shiq kuylay boshlashadi. Bu hol yillar davomida takrorlanaveradi va Siam egizaklariga namoyishlardan hech qanday pul berilmaydi. Bu Hilton xonimning ishi edi. 1930-yilda Mary Hilton Texas shtatining San Antonio shahridan uy sotib oladi. Bu egizaklarning pullari edi. Daisy va Violetta sudga murojaat qilib, Hilton xonimdan 100 ming dollar undirishga muvaffaq bo'lishadi. Bu esa o'spirin Siam egizaklarini kelgusi hayotini rejalashtirib olishiga imkon yaratadi. 1932-yildan 1952-yilgacha egizaklar ko'plab filmlarda ishtirok etishadi. 1941-yil ular hayotida tushunib bo'lmas o'zgarish sodir bo'ladi. Siam egizaklaridan biri Violetta raqqos James Moore bilan turmush quradi va bu oila 2 haftadan keyin barham topadi. 1955-yildan Siam egizaklari kichik bir kafeda hot dog sotish bilan, keyinchalik esa mashhur Charlotte chipsilarini sotish bilan kun ko'rishadi. 1969-yil yanvarda egizaklar ishga bormay qo'yishadi. Telefonlariga ham javob bo'lmagandan keyin uyiga politsiya borishiga to'g'ri keladi. Uyida esa ularning murdalarini ko'rishadi. Ekspertlarning ma'lumotlariga ko'ra, egizaklar Gonkong grippidan vafot etishgan. Oldin Daisy va 4 kundan keyin Violetta ham olamdan o'tdi.